Assalomu alaykum, omad kanalining aziz obunachilariga, ashaddiy obunachilarga. Bo'laycha ro'zg'or bobida sigiridan bolasi xonajon. Hop, ertalabki suti sog'li bo'ldi. Yuvoshligi yuvosh, o'ta yuvosh. Mana 3ta 4ta tuqqan ekan. Obunachilarimga qo'yib beraman. Yosh, qari deysa ham roziman. Bo'laycha elinlar. Endi Muhammad o'rtog'im ma'lumotini berib cho'tki qiladi. Oshna qilinchi, ko'rsatingchi, ma'lumotlarni beringchi. 7 litr suti bor. Bozordan kelganda 5 litr sut sog'ib oldik. Ha, boqishlarga bog'liq. Boqishlarga bog'liq. Yeb ichishi Ha. Tishlari ham butun. 4-chi, 3-chi tug'ish kerak. 4-chi tug'ishida ham mayli. Ha. Nechi pul qo'yamiz endi? 25 ga. 24 qilib bering mani obunachilarimga. Yo'q, endi 23 ga bor aka. Ketdi akalar. 23 ming kam bor. 24 san 23 deyapti. Ketdi akalar, sotaveramiz o'zimiz ham. Dadam o'zi aytdi, 23 ming, 23 ga obunachilarimga sotaveraman dedilar. 23,5, 23 ming kami bor. Obunachilar aloqasi ko'rasizlar. 23 million deydi. 22 ga sotishimiz ham ma'lum. 23 million sotish ham ma'lum. O'zlaringga bog'liq. 22 million bersalaring ham sotaveraman. 22 million kam bor. Akalar, 23 ham nima dey? 22 million kam bor. 22 milliondan gapi bor. Bo'ldi akalar, 22 million kam bor, aloqasi ko'rasizlar. Mana bozordan kelganda 23 5 litr berdi. Boqishlaringda atala-patala etsa 7 ta chiqadi. 8 ta ham chiqaveradi bemalol. Xaltalar qolmadi. Yurishlari ham zo'r. Ay, qo'lim. Aybi yo'q. Enasini o'zini yechib ko'rsating. Bolasi turaversin. Ha, to'g'ri yuringchi. Ha, oyoq qo'llari bo'laycha, mana bolasi ham sigir qilib olaman. Mana qochirib bo'laycha qilib oladi yonga. Bo'l, joyiga bali bo'ling. Agar 22 million qo'yinglar, qaysi ko'rasizlar, bemalol bog'lanib, kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, bittadan mashalloh qilib nasib qilib berasizlar. Hasad qilgan odamni uyida hech nima bo'lmaydi akalar. Yosh bola ekan, bitta mashalloh deb kommentariy ham bo'lmadi, yetaveringlar. Akalar, aloqasi ko'rasizlar, 22 million qo'yildi. 23 degdi. Men o'rtog'im uchun 22 ga tushib berdi. Akalar, aloqasi ko'rasizlar, bittadan bunaqa like bosib qo'yinglar. Like bosish ishdan chiqmas akalar. Bemalol bog'lanib aloqasi ko'rasizlar, mana shu yerga aloqasini qilib beradi. Ekanamiz borib, bittadan o'zim sog'ib borib ko'rib kelaveradi. Sog'ib uylanga borgandan keyin tepsa pulini bermay qo'yasizlar, radniyasi bizdan. Akalar, aloqasi ko'rasizlar. Hammaga rahmat.